Bismillahirrahmanirrahim. Musulmon birodarim, men kambag'alman deb hijam xafa bo'lmang. Faxrlaning. Bilasizmi, Rasulullohimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, va hadislarda men jannatda ko'proq kambag'allarni ko'rdim deganlar. Qanday kambag'allar? Vaqtida kambag'al bo'lgan, taqvodor kambag'al bo'lgan. Namozni vaqtida o'qigan, roza tutgan, odamlarga yaxshi muomala qilgan, boriga shukr qilgan. Ana shunday kambag'allar boylardan oldin jannatga kiradi. Qo'shningiz boymi? Xafa bo'lmang. Alloh subhanahu va taolo ularga bergan. Dubayliklarni ko'rasiz. Ba'zi bir dubayliklarni ko'raman, ovqat yeyishlarini ijtimoiy tarmoqlarga chiqaradi. Yangi o'lgan mavsumlarni chiqaradi. Alloh taolo ularga bergan. Lekin siz kambag'almisiz? Faxrlaning. Qanday faxrlanasiz? Hamma narsaga shukr qilib keldingiz. Har bir narsaga taqdirga tan berdingiz. Namozni qazo qilmadingiz. Alloh uchun o'qidingiz. Har bir amallaringiz Alloh uchun bo'ldimi? Subhanalloh, kambag'almisiz? İnşallah ana shu bo'ylardan oldin kiraz jannatga. Mənim alhamdulillah kambag'alman. Allah boy. Allah boy. Alhamdulillah. Men faxrlanaman kambag'alligimdan. Siz ham faxrlaning. Kambag'almisiz? Taqvoingiz bormi? Besh vaqt namoz o'qiysizmi? Har bitta narsaga shukr qilasizmi? Faxrlaning. Boylarga hasad qilmang. Ana shunday musulmon birodalar. Va hozirgi zamonda juda ham kambag'allar ko'p, lekin taqvosiz. Ko'plari namoz o'qimaydi. Yaxshilik qilasiz, namoz o'qimaydi. Yaxshilik qilasiz, hijobga kirmaydi. Yaxshilik qilasiz, esdan chiqarib yuboradi. Va yana noshukurlik qiladi. Ana shunaqa kambag'allar ko'payib ketgan. Alloh subhanahu va taolo bizni taqvodor kambag'allardan qilsin va jannatga biz boylardan 50 ming yil oldin kirishlik nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.